Bollar, mana bugün sizlarga Murat akangga sizlarni eng yaxshi ko'rgan pechatkalaring, shlemlaring, shu sizlar rezultat ko'rsatsin, vatanimizni bayrog'ini ko'tarsin yana ham deb shu sizlarga boksyorlarimizga olib kelgan ekan. Otib ekan sovg'alar hammasi. Na rahmat, rahmat. Loyiqsizlar, o'zingizlarning mehnatingizlar. Buniga endi kattakon rahmat. Biz katta minnatdorchiligimizni, rahmatimizni aytamiz o'tirgan xonadorlarga. Faxrlanamiz bu kishi bilan. Har doim bor bo'lsin, sog' bo'lsin. Shu birgalikda oldi olimpiada to'kalarini yutib kursan bo'lish nasib etsin. Sizga rahmat, sizga rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.